Assalomu alaykum, assalomu alaykum onlayn reklama agentligining YouTube'dagi kanal a'zolari. Bugun sizler uchun bir-biridan ajoyib bo'lgan yangi bo'sh ish o'rinlarini tayyorladik. Kanalimizga podpisatsiya va like tugmalarini bosib, bu videomizni ish izlayotgan yaqinlaringizga albatta tarqatib yuboringlar. Qani boshladik, yangi bo'sh ish o'rinlari bilan tanishamiz. Denov tumanida ish bor. 18 yoshdan 30 yoshgacha bo'lgan yigit-qizlarni pishiriq va pechenya mahsulotlarini sotish uchun agentlikka ishga taklif qilamiz. Oylik maoshi 1 million so'mdan 3 million so'mgacha. Murojaat uchun telefon 99899 587 88 33. Manzil Surxondaryo viloyati Denov tumani. Namangan viloyati Toshbuloq tumanida ish bor. Tikuvchilik fabrikasiga malakali tikuvchilarni ishga taklif qilamiz. Oylik maoshi 1 million so'mdan 4 million so'mgacha. Ish vaqti soat 8:00 dan 17:00 gacha. Ishchilar soni 50 nafar. 18 yoshdan 35 yoshgacha bo'lishi kerak. Avval ishlab ko'rgan bo'lsa, ishga kirishda ustunlik bor. Murojaat uchun telefon 99891 350 0622 manzil Namangan viloyati Toshbuloq tumani. Toshkent shahri Chilonzor tumanida ish bor. Zudlik bilan baliqxonaga malakali baliq pishirishni biladigan oshpazlarni ishga taklif qilamiz. Kunlik maoshi 150 ming so'mdan boshlanadi. Murojaat uchun telefon 99893 375 84 83. Manzil Toshkent shahri Chilonzor tumani. Golden Terrassa restoraniga malakali garyachi ovqat tayyorlab biladigan oshpazlarni, xamir ovqat tayyorlab biladigan oshpazlarni va salatchilarni ishga taklif qilamiz. Oylik maoshi 2 million so'm. Ish vaqti soat 11:00 dan 23:00 gacha. Garyachi ovqat tayyorlab biladigan oshpazlar uchun soat 9:00 dan 21:00 gacha. Murojaat uchun telefon 99893 749 8008. Manzil Urganch shahri. Chilonzor tumanida ish bor. Zudlik bilan kafega malakali ofitsiant yigit-qizlarni ishga taklif qilamiz. Kunlik maoshi 100 ming so'mdan 250 ming so'mgacha. Ish vaqti soat 9:00 dan 22:00 gacha. Murojaat uchun telefon 99891 565 0770. Doimiy ishlashi kerak. Vaqtincha ish izlayotganlar iltimos bezovta qilmang. Manzil Toshkent shahri Chilonzor tumani. Surxondaryo viloyati Termiz shahrida ish bor. O'zbekiston bo'yicha qizlarni ishga taklif qilamiz. Gullar do'koniga xushmuomalali sotuvchi qizlarni ishga taklif qilamiz. Oylik maoshi 1 million so'mdan 1 million 500 ming so'mgacha. 3 mahal issiq ovqat va yotoqxona bilan ta'minlanadi. Bizda barcha sharoitlar mavjud. Murojaat uchun telefon 99891 907 37 15. Manzil Surxondaryo viloyati Termiz shahri. Brigadamizga Euro remont uchun universal usta ishga taklif qilamiz. Talablarimiz: suvoq, stiyajka, malyarka, gipsokardon, santexnika, elektrika va mebel yig'ish kabi shu ishlarni yaxshi biladigan usta bo'lishi shart. Faqat bitta yuqoridagi talablarga javob beradigan professional va universal bitta usta kerak. Iltimos, talablarga javob bersangizgina biz bilan bog'laning. Qo'shimcha ma'lumot uchun suhbat asosida ishga qabul qilamiz. Ish doimiy bo'ladi. Oylik ish haqqi 3 million so'mdan 6 million so'mgacha. Manzil Toshkent shahri. Murojaat uchun telefon 99890 329 0205. Bog'lanish uchun faqat Telegram orqali murojaat qilishingiz mumkin. Zangiota tumanida ish bor. Doimiy ish qidiryapsizmi? Unday bo'lsa, sizni paxta gulli chinni idishlarga zar berish sexiga faqat
18 yoshdan 35 yoshgacha bo'lgan xotin-qizlarni ishga taklif qilamiz. Qulayliklari: dush, kravat bor. 3 mahal issiq ovqat bepul beriladi. Oylik maoshi 1 million 200 ming so'mdan 2 million 500 ming so'mgacha donasiga to'lanadi. Har bir xodimga hujjat rasmiylashtiriladi. Murojaat uchun telefonlar 99 897 989 22 22, 99 897 344 4901. Manzil: Toshkent viloyati Zangiota tumani. Yakkasaroyliklar uchun ish bor. E-class parda saloniga sotuvchi qizlarni ishga taklif qilamiz. Talablar: 20 yoshdan 27 yoshgacha bo'lishi, o'zini namunali tutishi, o'zbek va rus tillarini bilishi, xaridorlar bilan chiroyli muomalada bo'lishi, mahsulotlarni mijozlarga taqdim etishi kerak. Murojaat uchun telefonlar 99 890 917 58 78, 99 890 346 11 99. O'zingiz haqingizga ma'lumotni shu nomer orqali Telegramga yuborishingiz mumkin. Manzil: Toshkent shahri, Yakkasaroy tumani, Shota Rustavli 43 uy. Urganchda ish bor. Xususiy klinikaga 23 yoshdan 35 yoshgacha bo'lgan chaqqon ozoda oshpazlarni va xona tozalovchilarini ishga taklif qilamiz. Oylik maoshi oshpazlar uchun 700 ming so'm, xona tozalovchilar uchun 500 ming so'm. Ish vaqti: xona tozalovchilar uchun soat 10:00 dan 14:00 gacha. Murojaat uchun telefon 99 891 994 9585. Manzil: Urganch shahri, Mo'ljal Sahara kafesi yonida. Lazzat kafesiga o'z avtomashinasiga ega dostavchi yigitlarni ishga taklif qilamiz. Kunlik maoshi 100 ming so'mdan 120 ming so'mgacha. Gaz puli bizning hisobimizdan beriladi. Ish vaqti: soat 10:00 dan 23:00 gacha. Murojaat uchun telefon 99 894 948 55 55. Manzil: Urganch shahri. Urganch tumanidagilar uchun ish bor. Urganch tumanidagi choyxonaga shashlikchilarni, baliq pishirib biladigan oshpazlarni va tandir somsachi ishga taklif qilamiz. Murojaat uchun telefon 99 899 084 2697. Mo'ljal: Ptissa fabrikasi. Olimp kafesiga malakali, avval ishlab ko'rgan, milliy taomlar tayyorlay oladigan oshpazlarni, ofitsiant yigit-qizlarni, idish-tovoq yuvuvchilarni va xona tozalovchilarini ishga taklif qilamiz. Oylik maoshi 1 million 500 ming so'mdan 3 million so'mgacha. Murojaat uchun telefon 99 899 132 0038. Urganch shahridagi Shester restoraniga 18 yoshdan 25 yoshgacha bo'lgan ofitsiant yigit-qizlarni ishga taklif qilamiz. Murojaat uchun telefonlar 99 894 232 0880, 99 899 458 0880. Manzil: Urganch shahri. Hurmatli kanalimiz a'zolari, bugunga tayyorlagan yangi bo'sh ishorlarimiz shulardan iborat edi. Sizga qaysi viloyatdan yoki davlatlardan ishorlari kerak bo'ladigan bo'lsa, kommentariyada yozib qoldiring. Biz o'sha viloyat yoki davlatlardan bo'sh ishorlarni qidirib ko'rishga harakat qilamiz. Keyingi videolarda ko'rishguncha, xayr, sog'-salomat bo'ling.